Hayot yo'llardan yurib borar ekanmiz, yo'limizdan albatta chuqurliklar chiqadi. O'nqir cho'nqirliklarni bosib o'tamiz, ya'ni turli xil muammolarga, qiyinchiliklarga duch kelamiz. Va ko'p hollarda ularga taslim bo'lib, tushkunlikka tushib, ruhan sinamiz. Lekin aynan mana shu muammoni qanday qarshi olish va uni yengib o'tishni esa ko'p hollarda bilmaymiz. Bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmonimiz va mutaxassis yordamida aynan mana shu bilimni sizga berishni niyat qilganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Vaalaykum assalom. Bugun xudo xolasa birgalikda sizni hayotdagi bir muammoingizga yechim topish uchun uchrashdik va siz ijozatingiz bilan men o'zim uchun kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni yig'ish uchun ba'zi savollarni beraman. Savollarga javob berishim o'rinli degan joyingizda javob berishingiz, agar yo'q, men bu savolga javob berishni istamayman desangiz, javob bermasangiz ham bo'laveradi. Qaysi faslda tug'ilganingizni ayta olasizmi? Qish fasli. Qish faslida tug'ilgansiz. Oilada nechta farzandsizlar va siz nechinchisisiz? Ikkinchisiman. Uchta farzand. Siz ikkinchisisiz. Sizdan avval akangiz, opangiz? Akam. Akangiz. Akangizlar bilan necha yosh farqingiz bor? 3 yosh. 3 yosh. Sizdan keyin kim? Ukam bor. Ukangiz. Uka bilan necha yosh farqingiz bor? U ham 3 yosh. 3 yosh farq bor. Va marhamat, bugun qaysi muammoni hal qilish uchun keldingiz? Mana hayotimda yashashimda maqsad va mazmun topolmayapman, ko'rmayapman, ko'ra olmayapman. Va bunga sababchi bo'lgan odamlarni chiqarib yuborishni xohlayman. Hayotimdan chiqarib tashlashni. Nima sabab sizni hayotda shu maqsadni yo'qolib qolishiga sabab bo'ldi? Turmushim va do'stlarim. Sobiq turmush o'rtog'im bilan birga yashay olmaganimiz va qaytganimdan keyin do'stlarimni muomalasi va atrofimdagi odamlarni o'zgarishini ko'rganim aynan shu. Sir bo'lmasa, qancha vaqt turmushda, oilada yashadingiz va ajrashganingizga qancha vaqt bo'ldi? 6 oy yashadim va 6 oy bo'ldi ajrashganimga. Turli xil usullarda turmush qurishadi. Bu sevgi, muhabbat, bir-birini sevib, ahd paymon qilishadi yoki sovchilar orqali bo'ladi yoki tanish bilishlar bo'lishi mumkin. Sizda qaysi? Tanish bilish. Tanish bilish. Kattalarni tanish bilishlarmi, ota-onalarni, qarindosh urug'larni? Ham kattalarni, ham o'zimni. Va siz endi bugungi kunda hayotda maqsadimni topishga intilyapman, shuning uchun keldim dedingiz. Menga shu hayotda mazmun yo'q, hayotni maqsadi yo'q degan narsani to'liqroq bir tasvirlab bersangiz. Nimalardan tushunasiz? Oq-qora. Hayotni oq-qora ko'rasiz. Ertalab uyg'onaman. Uyg'onishim kerak bo'lgani uchun. Kechasi uxlayman, uxlash kerakligi uchun. Uyg'onganda qanaqa nima qilaman bugun degan savol bo'ladi oldimda. Javobi yo'q. Tushunarli. Uyqingiz qanaqa? Oson uxlaysiz, kechalar uyg'onib ketasiz, uyg'onishingiz qanaqa? Kechasi uyg'onaman. Uxlamayman. Juda ham qiynalaman, shu tomonlama. Ulibraman, xayolimda aylanaveradi. Bo'lgan ishlar ko'z oldimda. Va nimanidir kutaman. Mutaxassis sifatida aynan ushbu qizimizni holatlariga qanday tashxis qo'yasiz? Bilasizmi, birinchi o'rinda mutaxassis sifatida bu qizimizni o'zlarini baholashlari juda ham past ekanligini, o'zlariga bo'lgan ishonch umuman deyarli yo'q ekanligini aytib o'tishim mumkin va hozirgi kunda bu qizimizda o'sha hayotiy muammolarni hal qilish yo'llarini, usullarini bilmaganliklari uchun u yerda himoya mexanizmi ishga tushib, bu qizni ana shu muammolarni yechimiga kirishishdan, ular haqida bosh qotirib, kerakli joylarga murojaat qilib ishlashdan himoya qilish uchun o'sha kasallik ro'y berayotganini e'tirof etishim mumkin. Ya'ni bu yerda psixosomatik holat ro'y berayotganini aytishim mumkin. Endi yana yuqorida aytdingizki, ba'zi odamlar bor, ularni hayotimdan
chiqarib tashlasam, xayollarimdan chiqarib tashlasam yoki men shu aytgan gapingizdan to'g'ri tushungan bo'lsam, kechira olsam shu odamlarni, kechirib yuborsam, unutib yuborsam dedingiz. U odamlar asosan turmushimdagi oldingi o'tgan turmushimdagi odamlar va do'stlarim. Oilamdan hech qanaqa muammo va shikoyatim yo'q. Tushunarli. O'sha do'stlaringizdan nima uchun xafa bo'lgansiz? Men qaytganimda hamma уже o'zini yuzini maskasi yechildi deb shuning uchun. И ularni qanaqaligini yaxshi bilganim uchun ham xafa bo'ldim. Tushunarli. Qarang, shunaqa paytlar bo'ladi, odamlar mana shu turmushi buzilgan, masalan, aytaylikki bir qiz bolaga kimdir qoralaydi, ayblaydi, kimdir ustidan kuladi, kimdir o'ziga teng ko'rmaydi. Sizni holatingizda ko'proq sizni ayblashdimi, qoralashdimi, kulishdimi yoki sizdan yuz o'girib ketib qolishdimi? Ko'proq qaysi biri bo'ldi? Kulishdi. Kulishdi. Va yuz o'girib ketish deganda bu qarindosh yoki oilaga tegishli emas. Ну, tashqaridagi odamlar, do'stlaringiz, tanishlar, yaqinlar. Tushunarli. Ana endi o'zi aslida turmushingiz buzilishining asl sababi kimda yoki nimada deb bilasiz? Oilaviy muammolar bo'ladi-ku. Bo'ladi. Menimcha hammada bo'ladi. Hammada bo'ladi, hammada bor. Ну, shunaqa tomondan uni anaqa qildi, bu. Adashmasam, birinchi voqeada yo'q, ajrashishim kerak degan fikrga bormagan bo'lsangiz kerak. Har holda harakat qilib ko'rgan bo'lsangiz kerak. Shunda yordam so'rab kimga murojaat qilgansiz? Oilamga. O'zingiz oilangizga. Uyimdagilarga murojaat qildim. Lekin menda shunaqa narsa bo'ldiki, xuddi telenovela i teatrlarda bo'ladi-ku, ko'rsatishadi, xuddi shunaqa. Demak, sizni o'zingizni ota-onangiz, yaqinlaringiz qo'llab-quvvatlashdi. Yordam berishga harakat qildi. Harakat qilishdi. Otam gaplashdilar. Sobiq turmush o'rtog'im bilan. Lekin xohlamadilar. Xullas, hamma yo'q. Chalkashib ketdi, men shunga qoldim. Tushunarli. Qo'pol muomala qildilar. И men уже o'z xohishim bilan qo'l qo'yib ajrashdim. Qiz bola uchun ko'pincha ota-ona qaror qabul qiladi. Qiz bolaning fikrlari ko'pincha hisobga olinmaydi va qiz bola uchun ko'pincha ota-ona tanlov qiladi. Natijada ana shu qizda shaxs sifatida o'z hayotiga tegishli qarorlarni qabul qilish shakllanib ulgurmaydi. Bu yerda immunitet mustahkam bo'lmagani uchun ham endi boshqa muhitga tushib qolgandan keyin u yerdagi vazifalarga nisbatan qaror qabul qilishga qiynalgani uchun o'zini ota-onasiga murojaat qilaverishiga to'g'ri keladi va endi boshqaruv pulti bu joydan boshqarilgandan keyin u xonadonning qonun qoidalari bor, talablari boshqacha va mana shu ikkita qonun qoidalar bir-biriga zid kelgan joyda albatta ikkita yoshning o'rtasida ziddiyatlar kelib chiqaveradi. Shuning uchun ham biz qiz bolalarimizga yondashayotganimizda o'g'il bolalarimiz, yigitlarimiz ham bundan mustasno emas, shaxs sifatida to'laqonli shakllangan bo'lishiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Endi menga bir oz shu turmush qurishingizgacha bo'lgan o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz. Turmush qurganingizgacha bo'lgan xarakteringizdan, dunyoqarashingizdan qanchalik o'zgargansiz va nimalarni o'zgarganman deb aytishingiz mumkin? Men juda ham qiziquvchan, sho'x, quvnoq qiz bo'lganman va ishonuvchan. Lekin hozirgi vaqtda teskarisi deyarli, umuman hammasi teskarisi. Qoldim. Qiziqmayman, ishonmayman va lamin qoldim. Hech kim odamlarni. Ichingizda yomon ko'rish degan hissi bormi? Bor. Bor. Agarda biz shuni 100% deydigan bo'lsak, hozirgi kunda ichingizda yomon ko'rish necha foiz bor? Kimnidir emas, umuman. Hamma narsaga tegishli yomon ko'rish necha foiz faol hozir ichingizda? 70% deyim. 70% yomon ko'rasiz. Qolgan 30% yaxshi ko'rishingiz ichida adashmasam ota-onangiz. Ota-onam albatta, yaqinlarim bor. Ana shu 30% ichida o'zingizni yaxshi ko'rishingiz bormi?
Салпал бор. Салпал қанча? Қанча тахмини? 5%. 5%-ga o'zingiz yaxshi ko'rishingiz saqlanib qolgan. Nima sababdan? Mana 5%ni nima tashkil qiladi? Siz o'zingiz nima uchun yaxshi ko'rishingiz mumkin yoki yaxshi ko'rasiz? Men so'lingga masalasida muammo yuzaga keldi. Ko'p o'tmasdan choyda so'lg'imda muammolar paydo bo'ldi va yo'qotib qo'ydim so'lg'imni. Mana shu so'lg'imni tiklash uchun qaytarib olish uchun ham o'zimni yaxshi ko'rishim kerak degan fikrga keldim. Tushunarli. Qaysi faslni yaxshi ko'rasiz? Qish. Qishni yaxshi ko'rasiz. Qaysini yoqtirmaysiz? Yoz. Nima sababdan yozni yoqtirmaysiz? Yoz bahor oylari yoqmaydi menga. Sababini o'ylab ko'rganmisiz hech? Yo'q. Yo'q, o'ylamagan. Shunchaki yoqtirmasligingizni bilasiz. Mana ikkita o'g'ilni ichida ekansiz-da, bitta qiz. Qanaqa o'sgansiz bolaligingizda? Juda ham erkak bo'lganman. Etganimni qildirgan, qildiradigan va doim erkak yashaganman. Sizni juda ham ehtiyot qilishgan, har doim ko'nglingizga qarashgan. Tushkunlik bu nimadan kelib chiqadi? Tushkunlik o'ziga, insonlarga, hayotga va muammolarni yechilishi mumkinligiga yo'qotilgan ishonch. Demak, hayotda bo'lishi mumkin bunday holatlar va har qanday dahshatli voqea hodisa bu hayotning so'nggi nuqtasi emasligini tushunishimiz kerak. Fojia darajasiga ko'tarmasligimiz kerak. Aksincha hayotimizda bo'layotgan har bitta voqea hodisani men yechimini topishim kerak bo'lgan masala ekan deb qabul qilishimiz kerak va albatta olg'a, oldinga qarab harakatlanaverishimiz kerak. Chunki hayotda bizni juda ham qattiq xafa qiladigan bizni tushkun holatga tushirib qo'yadigan voqea hodisalar bo'lishi tayin, tabiiy, lekin bu bizni yashashdan to'xtatib qo'yadigan sabablar emas. Aslida bir inson shunaqa tushkunlikka tushsa, muammoga duch kelgan paytda undan chiqish yo'llarini topa olmaganligi tabiiy holat. Sizning holatingiz shu holatga tushadi ko'pchilik qachonki yechimni topa olmaganda. Endi shu yechimni topishni, shu yo'ldan chiqib ketishni tushlaringizda ham shu yerga qadalib to'xtayverasiz. Yechimi yo'q. Tema yo'q. Endi men sizga shu yo'lni ochishga taklif qilyapman. Shu burchakdan ozginagina bitta o'zingiz sig'ib, ikkita qadam tashlab chiqib ketishingiz mumkin bo'lgan yechimni taklif qilyapman. Siz avval shuni qabul qilaman, shu yerdan o'taman desangiz agar, undan keyin u yo'llarga qancha qadam tashlab, maqsadlarni keyin qo'yib, katta yutuqlarga erishishingiz mumkin bo'ladi. Hozir va shu yerda qaror qilishingiz kerak. Siz hayotimning mazmuni meni tirikligim ekan desangiz, shu devor ochiladi. Biz u yoqqa chiqamiz va olg'a, oldinga, tepaga harakat qilishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi keling o'sha sevgan insonlaringiz xursand bo'lib, sizni ko'rishganda baxtli bo'lib yashashlari uchun shu eshikni ochib, hayotni mazmuni meni tirikligim ekan. Demak, men tirikmanmi? Hayotimdagi barcha muammolarni yechishga kuchim ham yetadi, aqlim ham yetadi, imkoniyatim ham bor. O'zimni aqlim yetmasa, aqli yetadigan yoki hayotda tajribasi bor odamlardan so'rab, men shuni bajaraman deb bugun o'zingizga maqsad qo'ying. Harakat qilaman. Demak, bugundan boshlab maqsad sizni ota-onangizni baxtli, sizni ko'rganda xursand bo'lishlari deb maqsad qo'yamiz. Juda ham yaxshi. Va endi keling, salomatligingiz uchun kichkinagina bir narsani tushuntirib o'tsam, biz aslida insonlar 3 qavatdan iborat mavjudot ekanligimizni bilishingiz kerak. Eng ichkarida ko'zimiz bilan ko'rib, qo'limiz bilan ushlab bo'lmaydigan ruhimiz o'tiradi. Va uni chetini himoya qilib, bizni emotsiyalarimizni yaratgan. Buni ham ko'zimizdan ko'rib bo'lmaydi va eng tashqarida 3-chi qavatimizda bu bizni tanamiz. Tanamizdagi u yoki bu kasallik bizni ichkarida ruhiyatimizda u yoki bu muammoimiz borligi haqida xabar. Va siz yuqorida mana yuragim, jigarim, boshim og'riydi degan narsalarda bosh bu insonni o'zini baholashi bilan bog'liq. O'zingizga o'zingiz past baho berib, o'zingizni qo'yib, o'zingizning xatolaringizdan o'zingiz xafa bo'lib, jahlingiz chiqqan paytda siz o'zingizni kamsitasiz, o'zingizni yerga urasiz. Bosh shuning uchun og'riydi.
Jigar esa yuqorida siz aytgan kimdir kechira olmagansiz, kimdandir g'azablanasiz, kimgadir nisbatan nafratingiz bor bo'lgan paytda bu jigarga og'irlik qiladi. Yurak esa insonning hayotida shodlik, baxt tuyg'ulari, xursandchilik yetishmaganda yurak sanchib o'zi haqida xabar beradi. Demak, biz siz bilan nimani o'rganishimiz kerak? Xursand bo'lishni o'rganamiz, kechirishni o'rganamiz, o'zingizni to'g'ri baholashni o'rganganingizdan keyin mani boshim og'rishi qop ketdi, esimdan ham chiqib ketib qoldi. Mani yuragim soppa-soq ekan degan narsalarga kelish mumkin. To'g'ri tushunishingizni xohlayman. Bugun bizni shu vaqt mobaynida suhbatimizdan biz faqat diagnostikaga va sizga birlamchi tavsiyalarga imkonimiz bo'ladi. Bugundan boshlab uyda hayotni mazmuni sizni tirikligingiz ekanligi o'ylab ko'rasiz, fikr yuritasiz va agar men tirikligim hayotimni mazmuni bo'ladigan bo'lsa, maqsadlar qo'yishni boshlayman va ular sari harakatlanish o'zimning qo'limda deb qaror qabul qilsangiz, xudo xolisa biz siz bilan yana ishimizni davom ettirsak bo'ladi. Va savollaringiz yoki qo'shimcha aytmoqchi bo'lgan gapingiz bo'lsa, marhamat. Savolim bor. Sizlarda miyaga kirib kerak emas bo'lgan informatsiyalarni olib tashlash iloji bormi? Yo'q, diqqat bilan javobni tinglaysiz. Sizni miyangizga kirish sizdan boshqa hech kimda imkoni ham yo'q, huquqi ham yo'q. Bu bir. Informatsiyalarni olib tashlash deganda biz sizni xotirangizda saqlangan, sizga ruhiy holatingizga salbiy ta'sir qilayotgan axborotga bo'lgan munosabatingizni o'zgartirishni o'rgatishimiz mumkin. Sizni qiynayotgan o'y-xayollar bilan bog'liq voqea hodisalarga munosabatni o'zgartiramiz, ularni neytrallashtiramiz. Ya'ni eslaganingizda ham sizni bezovta qilmaydi. Ularni o'rniga hayotingizdagi bor chiroyli voqea hodisalarni, bor boyliklaringizni faollashtiradigan bo'lsak agar, bu narsalarga ehtiyoj qolmaydi. Mana shu mexanizm orqali biz erishsak bo'ladi. Lekin ishonavering, hayot shunaqa bir bebaho, shunaqa shunchaki bizga yaratuvchini sevgisi orqali berilgan bebaho ne'matki, uni bir sekundini ham o'tib ketgan ko'ngilsiz voqea hodisalarga uvol qilish uchun juda qizg'anish kerak hayotni. Juda ham qizg'anish kerak. Men kechira olmasam nima qilishim kerak? Avvalambor shu narsani aytishim kerak, insonning hayotida eng qiyin ishlardan biri bu kechirish. Juda ham qiyin. Uning uchun siz avvalambor o'zingizni kechirishni o'rganishingiz kerak. Bilaman. Bilaman. Buning uchun hozircha sizda tajriba ham, bilim ham biroz yetishmaydi. Shuning uchun kerakli joylarda o'rgansangiz, bir kun shu ko'rsatuvga kelib, o'rtoqlar kechirsa bo'lar ekan. Kechirsa mazza qilib yashar ekan deb boshqalarga ham o'rgata olasiz. Mana bunga ishonchim komil. Mana bittagina savolim bor, ijozatingiz bilan. Mana biz suhbatimizdan oldin bir necha daqiqa oldin va suhbatimizdan keyingi holatingizni o'rtasida farq bo'lsa, shu haqda qisqagina. Fikrlarimizga hatto chiqib ketishim kerak degan fikrga keldim bu vaziyatda. Barakalla. Xudo xolisa. Kuchim yetadi deb o'ylayapsizmi? Xudo xolisa. Yet qilaman. Barakalla. Albatta. Barakalla. Demak, yashaymiz. Yashaymiz. Hayot davom etadi. Xudo xolisa. Yaxshi bo'ladi. Baxtli bo'lamiz. Albatta. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ko'rsatuvimiz yakunida sizga yana bir narsani eslatib o'tishni juda istardik. Hayotimizda bizga duch kelgan har qanday muammo aslida irodamizni mustahkam qilish uchun, bizni yanada kuchli qilish uchun berilgan. Buni aslo yodingizdan chiqarmang. Shunday ekan, muammolarga taslim bo'lib sinish emas, aksincha, ulardan dars olishni bilaylik. Ko'rishguncha xayr.